Mana, Qodirjon, iftorlik ham zo'r bo'ldi. Rahmat, rahmat, rahmat. Rahmat, rahmat, domla. Balo ham zo'r bo'lgani yo'q. Ey. Tursun, olib kel. Bu yana boshlandimi? Kuyayapti bu. Kuyib ketdi. Yomon kuydi, yomon kuydi. Mana qara. Ertaga uyimizda iftorlik qilamiz. Bunikidan zo'r bo'lishi kerak. Dasturxonda ham bunikida yo'q narsa bo'lishi kerak, tushundingmi? Tutayapti yana. Tutadimi sep? Achyapti, achdi, yomon achidi. Bo'ldi, bo'ldik. Domlajon, ertaga mana shu состав biznikiga iftorlikka o'tasizlar. Tizza bo'yi yeb ichar bo'ladi. Lekin bu ja unchalik zo'r bo'lmadi, xafa bo'lmang. Qo'ldan kelgancha-da, qo'shni. Sepaymi? Yo'q, ayangga ayt, оливки масло olib kelsin, tayyorlab tursin, yur. Oshdan olinglar. Shashlikni, shashlikni ko'rsat, shashlikni. Shashlikni olinglar. Hali tandirini ham yaqinroq olinglar, yaqinroq. Konchilsin. Qodirjon, endi bugun quloq demasdan turaylik. Hazil, hazil. Kecha uyingizda iftorlikda oshingizga qanaqa go'sht soldingiz? Tovuq go'shti. Tovuq go'sht. Kulma, kulma, borini solganda. Biz endi qo'y go'shti soldik. Selli qo'yni mana shu iftorlik uchun so'ydik-da. Necha xil ovqat qildingiz kecha? Ikki xil, suyuq, quyuq. Ha, endi sharoiti shunga to'g'ri kelganda, bechora. Biz endi 5 xil ovqat qilib qo'yibmiz-da. Sal oshib ketib qolibmiz-da. Qanaqa напитка qo'ydingiz dasturxonga? Yupi qo'ygandim, qo'shni. Yupi. Ha, endi bu nima qo'ysin? Choy bilan yupi. Biz nashat qo'ydik. Nashatni qo'yish hammaga ham emas, sizga ham emas, sizlarga ham emas. To'g'ri, to'g'ri, to'g'ri. O'g'lim, mahallada eng zo'r iftorlikni qilib qo'yibmiz-da. Eng oldi bo'libmiz-da.